22 trek. General G'ulomov ko'chasi Unirmakning chap biqinidan boshlanar ekan. Zuhra shu yoqqa burilganda bir qo'lda bola, bir qo'lida 5-6 ta gijdanon ko'targan ayol ketayotganini ko'rdi. Ayol shoshmasdan sekin borardi. Qo'lidagi bola hali kichkina bo'lsa kerak. Dumaloq boshini onasining yelkasiga qo'yib, bosh barmog'ini so'rardi. Zuhraga ko'zi tushib, u boshni ko'tardi. Qo'lini og'zidan olib, jilmaydi. Zuhra nima uchun u ishtaha bilan qo'lini so'rayotganini tushundi. Tishi chiqayotgan ekan. Jilmayganida pastki qip-qizil mulkini yorib chiqayotgan ikkita oqtoshdek tish ko'rindi. Zuhra beixtiyor unga qarab, barmoqlarini o'ynatdi. Bola qiqirib kuldi. Shunda onasi to'xtab orqasiga o'girildi. Yoshgina juvon ekan, Zuhra salom berdi. Meni kimgadir o'xshatdi. Hammaga shunaqa qiladi. Ayol xursand bo'lib gapirdimi, xafa bo'libmi, Zuhra anglamadi. Yaxshi odati bor ekan, yotsirmas ekan. Oting nima seni bolakay? Dilmurod degin, onasi o'g'lini erkalagan bo'lib boshidan o'pdi. Juda yaxshi, shirin bola ekan. Zuhra o'tib ketmoqchi edi, negadir to'xtadi. 35-chi uy shu yoqdami? Ha, kim kerak edi? So'radi ayol. Shu uydagilarni ko'rmoqchi edim. Zuhra noaniq bir gap qildi. Yana bir narsa demoqchi bo'lgan edi, ayol uni tushungandek bo'lib, bahona qidirib o'tirishga hojat qoldirmadi. Ijroqumdanmisiz? Ha, boshini qimirladi Zuhra. Yuring men bilan. Xo'p, anavi ko'k darvoza. Ayol oldinda ko'ringan darvozalardan bittasiga ishora qildi. Zuhra u bilan yonma-yon yurishga majbur bo'ldi. Bola u tomonga engashib, qo'llarini yozdi. Jim tur, urushdi onasi. Uyat bo'ladi. Bola yana talpindi. Zuhra uni qo'liga oldi. Mayli, bolada. Uning ham shunday shirin-shirin bolalari bo'lsa-chi? Xayoldan o'tkazdi Zuhra. Mayli, nima bo'lsa bo'ldi. Hozir uyga kirib biladi. Bolalari bo'lsa, ota-onasi bo'lsa, boshqa chora topishga to'g'ri keladi. Boshqa reja tuzadi. Ko'k darvozaning bir tabaqasi ochiq edi. Juvon uni yana ozgina itarib boshdi. Keling. Zuhra hayron bo'lib qoldi. Voy, siz shu uyda turasizmi? Ha, shu uyda turaman. Yuring, tortinmang. Juvon uni ichkariga boshladi. Tavba, o'yladi o'zicha Zuhra. Xayolim to'g'ri chiqdi qo'ydi. Nima qilaman endi bu uyda? Ketish kerak. Tezroq Toshkentga borish kerak. To'xta Qishiqning o'zini topishim kerak. Siz To'xtamurod Ochilovning oilalari bo'lasizmi? Ha, u kishida nima ishingiz bor edi? Zuhra yana o'zini noqulay sezdi. Boya ayol o'zi uni ijroqumdanmisiz deb qutqargan edi. Shuning uchun bahonani shu tomondan qidirdi. Faqat u kishini emas, hamma oila a'zolarini yangidan ro'yxatga olib qo'yishim kerak ekan. Unday bo'lsa boshqa gap. Men jindek xavotir oldim. Ayol bolasini so'rga o'tkazib jilmaydi. To'xtamurod akamning komandirovkalari juda ko'p. Hozir ham yo'qlar. Qayerdaliklarini bilmayman. Ekspeditorlar, bilasizmi, mashhur shifokor jamoa xo'jaligini ana shu yerda ishlaydilar. Xo'jalik raisi u kishini juda yaxshi ko'radi. Hamma qiyin ishlarni u kishiga topshiradi. Mol qidirib ketishgan. Qanaqa mol? Qiziqdi Zuhra. Har gal har xil. Dorivor o't, sabzavot, poliz. Bir shahardan qishloqqa mol olib ketishadi. O'tgan bahor mashina taxta olib kelishdi. Bu gal bilmadim nima olib kelisharkan. Shu payt bir qiz hovliga kirib kelib, ayolni quchoqladi. Opang bilan salomlashmaysanmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nechanchi sinfdasan? 2-chiga o'tdim. Hamma baholarim 5. Qizcha oyisiga qarab qo'ydi. Oting nima? Eliyora. Eliyora, juda chiroyli isming bor ekan. Opamlarniki ham chiroyli, Sayyora. Zuhraga ayol ham, bolalar ham yoqdi. Nahotki shu odamlar to'xta qishiqqa aloqador bo'lsa. Ayol uni erim desa, bolalari dada deyssa. Nahotki shu farishtadek odamlarni aldab, uyga kelmay birovlarga zo'ravonlik qilib, qon to'kib yashashni u yaramas hayot deya bilsa. Zuhra to'xta qishiqning xotini hech narsani bilmasligini ko'rib ham hayron bo'ldi, ham unga achindi.
Bir kun kelib biladi, hamma sirlar fosh bo'ladi. Erining qanday vahshiy odamligini eshitadi. Balki hozir ham bilar. Balki Zuhraning oldida o'yin qilayotgandir. Yo'q, bunga ishonib bo'lmaydi. Agar erining qanday odamligini bilganida o'zini bunday tutmasdi. U baxtsiz ayolga o'xshamasdi. To'xta qishiqqa Zuhra bir hisobdan qoyil qoldi. Shunchalik makkorlik qilish har kimning ham qo'lidan kelavermaydi. Eliyora, jonim, bitta qalam bilan bir varaq qog'oz ber, shoshib kelaveribman. Darrov ber qizim, shoshirdi qizini ayol. Zuhra sumkasiga bitta daftar solib olmaganiga pushaymon bo'ldi. Indamay ketsa, Sayyora unga ishonmasligi mumkin edi. Eriga esa u Zuhrani qidirishga tushishdan ham toymaydi. Hozir ham eriga aytishi mumkin. Lekin hozir qog'oz esidan chiqibdi degani, yozmasdan ketdi deganidan ishonchliroq edi. Shunday bo'lsa ham Zuhra yolg'on gapirayotgandan, yolg'on ish qilayotgandan uyalib turdi-da, tezroq ketishga intilar edi. Shoshilib, Eliyora uzatgan qog'ozni oldi-da, yoza boshladi. Ochilova Sayyora, Ochilov Elmurod, Ochilova Eliyora, o'rtog'ingizni yozdimmi? Yoshimiz kerak emasmi? So'radi Sayyora. Har ehtimolga qarshi yozib olay. Yozib oling. Kerak bo'lib qoladi. Adamimiz 32 ga kirdilar yaqinda. Men 64 ta tug'ilganman. Eliyora 8 ga kiryapti. Pahlavonimiz Elmurod 1.5 yoshda. Zuhra rahmat aytdi-yu qog'ozni sumkasiga solib, eshik tomon yurdi. Ko'chaga chiqqanida o'zini juda yomon his qila boshladi. Kimga qo'l ko'tarmoqchi edi? Shu bolalargami? Shu ayolgami? Yaxshi ham keldi. Yolg'on yashiriq bahonalar bilan bo'lsa ham uyga kirgani yaxshi bo'ldi. Essiz bolalar, essiz ayol. Ular Zuhraga juda ham yoqib qolishgan edi. Yo'q, u bu uyga ikkinchi kelmaydi. Bechora sodda dil juvonga, uning quvnoq bolalarga buyursin bu uy. Ammo to'xta qishiq bilan u uchrashadi. Uni qidirishni Toshkentdan boshlaydi. Osmonda bo'lsa ham, yerning tagida bo'lsa ham topadi. Hammalarini topadi. Xudoyo, o'zing menga madad ber. Begunoh o'lganlar haqqi niyatlarimga yetkaz. Zuhra beixtiyor shunday dedi va o'zida qandaydir yengillikni his etdi. Eshik avval taqilladi. So'ng qiyoq ochilib, erkak kishining boshi ko'rindi. Zuhra xo'jalik mol boqara Tolib polvonni darrov tanidi. Aloqulga o'xshab u ham Zuhrani bilardi. Boshqa maktab bolalaridan ko'proq Zuhra fermaga borardi. Maktabning fizkultura o'qituvchisi fermada chavandozlar to'garagini ochgan edi. O'g'il bolalar qatori Zuhra ham shu to'garakka qatnashardi. "Keling, Tolib aka," dedi Zuhra ajablanib. "Tinchlikmi?" "So'rama." Tolib polvon olazarak bo'lib atrofiga qaradi. "Yo'lakka kirib gapiray, ko'rib qolmasin tag'in birov." U ichkariga kirib eshikni yopdi. Zuhra uni ayvonga boshlayotgan edi, to'xtadi. "Yo'q, shoshib turibman. Jiyanimnikiga o'tib kelyapman. Zuhra, menga quloq sol. Toshkentdan sizlarnikiga milisiya idorasidan kelib turishibdi. Shularga ayt, Tolib polvonning zarur gapi bor ekan-da. Mana adres. Men endi qishloqdan ketdim. Bola chaqamga jiyanim qarab turadi. Joylashib olib kelaman. Ularni ham olib ketaman. Teshaboy Sultonov rais ekan. Endi menga tinchlik yo'q. Alikul tuman kattalarga shikoyat qildi. Oqibati nima bo'ldi? Bilasan. Men tumanga bormayman. Jim ham yurmayman. Ayt, albatta men bilan uchrashsin. Xo'pmi?" U bir parcha qog'ozga yozilgan manzilni Zuhraga uzatdi. "Yo'qotma. Yo'qotsang, jiyanimdan so'ra. Faqat senga aytadi qayerdaligimni." Tolib polvon eshikni qiya ochib ko'chaning ikkala tomoniga bir-bir qaradi-da chiqib ketdi. "Nima bo'lyapti o'zi?" xayoldan o'tkazdi Zuhra. "Ilgari ham shundaymidi? Odamlar shunday xavfsirab yasharmidi? Yo endi shunday bo'lib qolishdimi?" Zuhra shu o'y bilan ayvonga ko'tarilib o'z xonasiga kirdi. Birdan yozuv stoli yonida Fotima o'tirgandek bo'lib ketdi. Siralib eshikka suyandi, yana stol tomonga qaradi. Hech kim yo'q edi. Stolga ayvondagi ustunning soyasi tushib turardi. U stol yoniga borib o'tirdi. Shu top Fotimaning xatiga ko'zi tushdi.
o'tgan kunlarning ichidan chetlari chiqib turardi. Xatni yoddan bilsa ham yana o'qiy boshladi. Yo'q, o'qimadi. Qulog'i ostida Fatimaning shirali ovozi yangray boshladi. Zuhra, mendan bir so'mgina kichkina singlim, dilkash o'rtog'im, aqlligim, mehribonim. Deriza oldida iroqi doppi, atlas ko'ylak kiygan Fatima turardi. Mayda o'rilgan sochlarining yarmini u negadir ko'kragiga tashlab olibdi. Bitta o'rimini esa barmog'iga o'rab Zuhraga ko'rsatyapti. Sening ham sochingni shunaqa o'rib qo'yaymi? Yur, bu yoqqa chiq. Men sochingni o'raman, sen bekor o'tirmay o'smaysan. Yura qol. Fatima uni imlab tisarildi. Zuhra beixtiyor o'rnidan turdi va otilib ayvonga chiqdi. Ayvonda hech kim yo'q edi. Molxona tomondan tovuqning qag'illagani eshitildi. Tanidi. Bu olachipor tovuq edi. Fatima uni yaxshi ko'rardi. Tuxum ilitib yutishadigan bo'lsa, Fatima shu tovuqning yirik, pushtirang tuxumini tanlar edi. Sog'inibdi, xayoldan o'tkazdi Zuhra. Men ham sog'indim. Oldiga borib kelaman. Boshqa qiladigan ishim ham yo'q kechgacha. U qabristonga yetib kelganda, quyosh endi daraxtlar ortiga o'tgan, hali botishiga ancha bor edi. Fatima bilan otasining qabrlari ko'cha devoriga yaqin, katta oq tutning tagida edi. Zuhra oyoq tomonga o'tirdi. Ichida salom berdi. O'zi bilgan suralardan o'qib tilovat qildi. Mana, keldim Fatima. Ada, Zuhra kaftlari bilan ikkala qabrni siladi. Sog'inib ketdim. Nima qilmay, qayerda bo'lmay, ko'z oldimda sizlar. Lekin ko'rmayman. Yo'q, ko'raman. Gaplashaman sizlar bilan. Ammo yaqinlashganimda bag'rimga olmoqchi bo'lganim, yuz ko'zlaringizdan o'pmoqchi bo'lganimda yo'q bo'lib qolasizlar. Uyda bo'lsam, hovlini 2-3 aylanib chiqaman. Ko'chada bo'lsam, siz yurgan ko'chalarni aylanaman. Ammo sizni topolmayman. Adajon, Fatima, meni qo'rqadi deb o'ylamanglar. Sizlarsiz boshimga tushgan yolg'izlikdan qo'rqaman. Sizlarni esa ko'rgim keladi. Yuragim to'lib ketdi. Gapiradigan gaplarim ko'p. Zuhraning butun vujudini titroq bosdi. Ichida yig'i to'lqinlanib kelib ko'zlarga o'tdi. Lablariga oqib tushgan sho'rtang tomchilarda kafti bilan artar ekan beixtiyor quloq soldi. Qabriston jimjit edi. Faqat tepada nimadir shitirladi. Zuhra boshini ko'tarib qaradi. Tutchog'iga chiroyli bir musicha kelib qo'ndi. Tumshug'ini patlarga bir-ikki ishqalab kukuladi. Ko'p o'tmay uning yonida ikkinchi musicha paydo bo'ldi. U ham bir-ikki qanotini qoqdi-da shoxlar orasidan boshini engashtirib Zuhraga qaragandek bo'ldi. "Bu kim?" so'radi sherigidan. "Tanimadingmi?" javob qildi oldin qo'ngan musicha. Yosh umri xazon bo'lgan Fatimaning egizak singlisi Zuhra. Zuhra ularni eshitdi va hayrat ichida ularning gaplarini kuta boshladi. Qiziq, nima deyishar ekan yana? Nimalarni bilishar ekan? Bechora, ancha o'zgaribdi. Endi taniyapman. Qanday sho'x quvnoq qiz edi. Ikkinchi musicha boshini bir-ikki silkitib o'rtog'iga yaqinroq surildi. Men ham unga juda achinaman, dedi birinchi musicha. Yosh boshiga shuncha tashvish. Otasi Fatimaning dardlari yetmas ekan unga. Tashvish shuki, qotillardan o'ch olayapti. Bittasining uyiga o't qo'ydi. Yana ko'p ishlarni mo'jallab qo'ygan. Pokiza halol odamlar bundan xursand bo'lishadi, dillari yorishadi. Ikkinchi musicha engashib, Zuhraga yana bir razm soldi-da, gapida davom etdi. Unga ko'p odamlar yordam berdi. Buni u hali bilmaydi. Qiz bola bo'la turib, otasi, opasi uchun kurashmoqchi ekan, uni yolg'izlatib qo'yish yomon. Biz ham qarab turmaylik. Nima qilmoqchisan? Uni Fatima bilan uchrashtirmoqchiman. U Fatimani kutyapti. Boya uyida Fatima uni chaqirgan edi. Fatima boya uning xayolida paydo bo'ldi. Chaqirgani yo'q. Fatima uni chaqirgani botilmayapti. Nega? Qo'rqitib yuboraman deb o'ylayapti. Yo'q, Zuhra qo'rqadigan qizlardan emas. Fatimani, adasini ko'rish uchun u hamma narsaga tayyor. Men bilaman. Agar u qo'rqadigan bo'lsa, bu yerga kelarmidi?
Undey bo'lsa eshit. Bugun Fatima o'z dugonalari bilan uyiga boradi. Fatimaga o'xshaganlar, birovlarning aybi va zulmi bilan hayotdan ko'z yumganlar. Oyiga bir marta majlis qilishadi. O'z uylarida qilishadi buni. Bugungi majlisning bekasi Fatima. Zuhra uni dugonalarini ham o'z uyida ko'rishi mumkin. Qanday qilib ko'radi? Juda oson. Hovlining etagida katta bir tup yong'oq bor. Qizlar shu yong'oq tagida o'tirishadi. Fatima hozir joy hozirlayapti. Zuhra qo'lida yoqiqli sham bilan shu yong'oq tagiga kelib, 3 marta Fatimani chaqirsa, Fatima uni eshitadi va shu zahotiyoq ikkalovi bir-birini ko'radi. Qachon? Hamma gap shunda. Qizlar quyosh nurlari oy betiga tushib, tun oydin bo'lganda yig'ilishadi. Birinchi xoroz qichqirguncha bazm qilishadi. Zuhra shu vaqt ichida kelsa, Fatimani ko'radi. Faqat bitta sharti bor. Zuhra shu shartni bajarishi kerak. Fatima iloji boricha o'zini osgan joyini borib ko'rgisi keladi. Ingichka ipak arqonni qidiradi. Zuhra shu arqonni Fatimadan berkitish kerak. Mobodo topib olsa, bir dardiga ming dard qo'shiladi. Topmaydi. Berkitib qo'yaman, qichqirdi Zuhra. Qushlar javob berishmadi. Qanotlarini yozib, bir-ikki qoqishda uchib ketishdi. Zuhra ular ortidan qarab, qaysi tomonga uchishganini ko'rolmay qoldi. Hayajonga tushib turganida, darvoza tomonga kimdir chopib o'tganini payqadi. Gursillab qadam tashlashdan, qo'llarini besonaqay silkib borishdan bu odam boy edi. Uyga u qanday yetib kelganini bilmadi. Yengil shaboda hovlining deyarli 3dan 1iga soya tashlab turgan g'alvirak yong'oqning yirik barglarini xilpiratib turardi. Zuhra yerdagi soyaga qarab turib, ko'zlari jimirlashib ketdi. Shunda payqadi. Yong'oqning osti umuman hovli chinnidek top-toza ekanligini. Qachon supurdi ekan? U eslolmadi. Ammo shu zahoti esiga musichalarning gapi tushdi. Fatima joy hozirlayapti. Nahotki Zuhra kelguncha u supurib sidirib ketgan bo'lsa. Shunaqaga o'xshaydi. Zuhra Fatima deya chaqirgisi keldi-yu, ammo o'zini bosdi. Qalo qushlar aytgan shartlarni bajarish kerak. Bo'lmasa Fatima kelmasligi, kelsa ham u bilan ko'risha olmasligi mumkin edi. Hovli saromjon sarishta bo'lsa ham Zuhra atrofga sinchiklab qarab chiqdi. Oshxona, molxona tomonlarga o'tdi. Beixtiyor kir arqonga ko'zi tushdi. Fatima ishlatgan arqon boshqa bo'lsa ham, uni yechib oshxonaga o'tdi-da, tandir ichiga tashlab og'zini berkitdi. Anavi ingichka ipak arqon qayerda ekan? Zuhra qidira boshladi. Qaramagan joy qolmadi. Bu orada qorong'i tusha boshladi. Zuhra ayvonga o'tib, hovlining, molxona oshxonalarining chiroqlarini yoqdi. Yana qidirishga tushdi. Tovxonaning burchagida bir narsa ilondek bo'lib cho'zilib yotardi. Bu o'sha arqon edi. Aftidan otasi Fatimani ko'tarib bo'ynidagi sirtmoqni bo'shatgan mahali uni qirqib alam ichida shu yoqqa uloqtirgan chamasi. Zuhra uni olib hovliga chiqdi. Yuragi yana gursillab ura ketdi. U shunday kunlar boshiga tushishini, hayoti alg'o-dalg'o bo'lib ketishini xayolga ham keltirmagan edi. Demak, odam o'lmaydi. U mangu. Bu dunyoda yo'qotganni u dunyoda topadi. Lekin hamma ham mangumikan. Umri birovlarni ezish, haqiga xiyonat qilish, aldash, zo'ravonlik bilan o'tganlar ham mangumi? Asli ezilganlar rohatda, ularni ezganlar esa azobda bo'lishsa kerak. Shunda tarozi teng bo'lsa-da, shunda haqiqat ro'yobga chiqadi. Birovlar aybi bilan yosh joniga qasd qilgan qizlarning bugungi majlisini Zuhra shunday haqiqat deb tushundi. Arqonni silkitib changini qoqdi. Uni ham tandir ichiga yashirmoqchi bo'ldi-yu, yana fikridan qaytdi. Bitta yarimta tandirni ochsa, ko'rib qoladi. Qayoqqa qo'yishni bilmay, ayvonga olib bordi. Qayoqqa qo'ysa ekan? Ikki qulochlik arqon hozir butun xayolini band qilib olgan edi. Oxiri joy topolmay sumkasiga solib qo'ydi. Endi o'zi bilan olib yuradi. Har ko'rganida sergak tortadi. Tanlagan yo'ldan, qiladigan ishlardan qaytmaydi. Sigir marab, Zuhra uni sog'ish lozimligini esladi. Ayvon chetida to'nqarg'liq turgan chelakni olib, molxonaga yugurdi.
Yarim kechaga hali ancha bor bo'lsa ham, Zuhra betoqat bo'lib hovliqayotganini sezdi. Nima qilish kerak? Nima chala qoldi yana? Fatimani ko'rishi rostmi o'zi? Qushlarning gapini u rostdan eshitdimi? Yo xayolida edimmi? Nima bo'lsa ham, u kechasi qushlar aytganidek qiladi. Uch joydagi chiroqdan yorishib turgan hovlilarni yana bir aylanib chiqdi. Qachon yig'ishtirdi ekan hamma yoqni? Qancha o'ylamasin, eslolmadi. Itfoqo ko'zi oshxona ustuniga suyab qo'yilgan xokandozga tushdi. Faqat Fatimagina shu yerga shunday qilib qo'yar edi. Zuhra esa ayvonga chiqiladigan zinapoyaning orqasiga qo'yardi. Supurgini yoniga tashlardi. Musichalar to'g'ri aytishibdi. Fatima kelib ketibdi. Demak, albatta bugun u dugonalari bilan keladi. Fatima, jonginam, qani endi? Men ham sen bilan bo'lsam. Zuhra ovozi chiqmaydigan qilib televizorni qo'yib qo'ydi. Yana qandaydir kino ketayotgan ekan, o'chirdi. Uyga kirib, qora atlas ko'ylagi, binafsha rang durrasini shkafdan olib, karavot ustiga yozib qo'ydi. Asta-sekin haliga oqarib turgan yulduzlar yona boshladi. Qovun tilimidek oy bir tomondan oltindek sarg'ayib kela boshladi. Vaqt bo'ldi, dedi o'zicha Zuhra va vodoprovod tagiga borib, sharqiratib suvni ochdi-da, oyoqlarini tutdi. Muzdek suv seskantirib yubordi, ammo yoqdi. Qavorang shoh ko'ylagini yoqalargacha xol qilib, miriqib yuvindi. Uyga kirib, yechinda tayyorlab qo'ygan kiyimlarni shoshmasdan kiya boshladi. Sham qayerda edi-ya? Birpas hayajonga tushib, uyni qarab chiqdi. Esiga tushib, tinchlangandek bo'ldi. Javonning tortmasidan bitta shamni olib, ayvonga chiqdi. Chiroqlarni o'chirib qo'yish kerakmidi? Qushlardan shuni so'ramabdi. Ular ham aytishmadi. Nima qilishni bilmay, birpas o'ylanib turdi. Yo'q, o'chirmaydi. Qorong'i bo'lish kerak bo'lsa, sham yoqib bor deyishmasdi. U sham yoqib boradi-ku. Demak, chiroqlar xalaqit bermaydi. Shunday o'ylab, u hovlida uch joyda yoqig'li turgan chiroqlarning bittasini ham o'chirmadi. Shamni yoq, dedi kimdir. Ovoz o'zinikimidi yo boshqa birov aytdimi? U farqiga yeta olmadi. Ammo shamni yoqdi. Qizg'ish olov uning uchida lippillab yona boshladi. Zuhra uni shamol o'chirib qo'ymasin deya chap kafti bilan to'sdi-yu, bitta-bitta bosib yong'oq tomonga yura boshladi. Hamma yoq jimjit. Vodoprovodni yaxshi bekitmabdimi, chakillab tomayotgan suv quloqiga chalindi. Berkitmoqchi bo'ldi-yu, ammo orqaga qaytgisi kelmadi. O'rikning tagidan o'tdi. Bu yerda ham jimjit edi. Kelishmasa-ya, u xavotirlanib yurishini sekinlatdi. Yong'oq ostiga yetib qolgan edi. Yana ikki qadam bossa yetadi. Yo Xudo, o'zing madad ber, deb yubordi ichida Zuhra va qadamini sanay boshladi. Bir, ikki. U to'xtadi. Nima bo'lsa bo'ldi. Qushlar aytganini baribir qiladi. U shunday o'ylab shamni balantroq ko'tardi-da, hayajondan bir ikki yutindi-da, Fatima deya chaqirdi. Hech kim javob bermadi. Hamma yoq jimjit edi. Yong'oqning har tomonga keng quloch yozgan shoxlarida ham hech kim ko'rinmas edi. Fatima? Fatima! Chaqirdi yana Zuhra. Uch marta chaqirdim. Bo'larmikan? Xayoldan o'tkazdi u va atrofga qaradi. Yong'oq osti asta-sekin oqara boshladi. Yong'oqning yirik barglardan tushib turgan soyalar yoyilib yo'q bo'lib ketdi. Qandaydir qushlarning qanot qoqqanlari eshitildi. Zuhra, singilginam. Bu Fatimaning ovozi edi. Zuhra alanglab atrofga qaradi. Yuragi dukurlab ura boshladi. Ammo hech kimni ko'rmadi. Birdan qo'lidagi sham sirg'alib tushdi-da, yonida yelkasi ro'parasida muallaq turib qoldi. Shu payt Zuhra avval Fatimaning unga uzatilgan qo'llarini ko'rdi. Keyin oldida cho'g'dek ko'zlari yuzi paydo bo'ldi. Fatima, qichqirdi Zuhra. Menman, Zuhra, menman. Bu Fatimaning ovozi edi. Bir mahal uning qo'llari Zuhraning qo'llarini olib, o'ziga tortdi. Fatimaning yoqimli hidi dimog'iga urildi.
Zuhra hozir yuziga yuzini tegishini kutgan edi. Fatima uni quchoqlamadi. O'ziga tortdi-yu, lekin bag'riga bosmadi. U o'sha Zuhra har kuni necha martalab ko'rgan go'zal, qora qosh, qora ko'z, yuzlarda doim tabassum o'ynab turadigan Fatima edi. Fatima, jonginam, qanchalik xursandligimni bilsang edi. Zuhra shunday deb o'zi uni bag'riga bosmoqchi bo'ldi. Ammo Fatima e'tibor bermadi. Turgan joyida qo'llari bilan uning bilaklaridan ushlagancha turaverdi.